Zakirova, qo'lingni to'g'ri qilib o'tir. Nimaga shu ustoz senga yopishib olgan? Sani kelin qilmoqchi bo'lgan o'qituvching. Mana shu qizga seni uylantirmoqchiman. Qo'ying, oyi, o'zi tanimagan qizingizga meni uylantirmoqchimisiz? Ye, o'quvchim 2 yildan keyin maktab bitiradi. Zato o'zim kontrolga olganman, yeb qo'ymaysan. Hamma o'g'il bola, qiz bola o'tirasan. Sen bu bilan o'tirasan, sen Ravshan bilan o'tirasan. Zakirova, sen o'zing o'tirasan. Zakirova nima qilib ketdi? Norin. Ha, yaxshi kishilar ham yaxshilab o'rgatgan o'qituvchisi. Zakirovaga 3 qo'yib yuborasiz ustozi. To'rga tortadi-ku. Hozir unga yaxshi baho qo'yadigan bo'lsangiz, o'qishga qiziqib qoladi. Institutga kiraman deydi. Menga unaqa qiz kerak emas. Men o'zim kelin qilmoqchiman. Ana fizikadan ham 3 qo'ydim, kuyovman. Qo'yib yuboribsizchi. Zakirova, doskaga chiqing. O'zbekiston madaniyati juda ham qadimiy tarixga borib taqaladi. Qadriyatlarimiz boshini yurarkan yaxshi. Bu meni o'g'lim Iskender Guldingsda yangi mezbon loyihasidan uy olgan. Aytmoqchi bo'lganim, kimni kelin qilsam alohida chiqarib yuboraman de, Zakirova. Zakirova, sen qolasan. Voy, ustozim, men ish qildim. Hamma bola ketib olsin, keyin ketirasan. O'g'lim rashk qiladi. Zebo, Zebo, maktabimizgacha sovchilik kelishibdi. Sani sinfingni so'rashyapti. Yo'q, ha, yuringchi. Mana qiz qanaqa? Juda yaxshi oiladan to'g'ri tanlov. Bunisichi? Bu ham rosa odobli, aqlli qiz. Bunisichi? Yo'q, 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 buni kelin qilmanglar. Tishini yuvmasdan keladi. Maktabdagi hamma bolalar bilan gaplashishgan. Qo'rovlaki ham qolmaganlar. O'zi Damas taqatmaydi, hamma damaschilar bilan gaplashgan. Umuman buni kelin qilmanglar. Astag'firulloh. Kim shu qizni kelin qilar ekan? Hattoki tishini ham yuvmas ekan bu. Voy, nima hamma meni yomonlab ketyapti? Endi meni kim kelin qiladi? Xafa bo'lma qizim, men seni kelin qilaman. Rostdan kelin qilasizmi? Men kelin qilmasam seni hech kim kelin qilmaydi, bilib qo'y. Chimildiqdan mo'ralama.